xurmoning foydasi qur'oni karimda xurmo mevasi jannat mevalari qatorida zikr etilgan mevalar xurmo va anorlar bordir rahmon oltmish sakkizinchi oyat xurmo mevasi shirin ta'mi va o'ziga xos oziqlik xususiyatlari bois doim odamlar tomonidan suyib iste'mol etilgan mutaxassislarning fikriga qaraganda bir dona xurmo va bir piyola sut insonning oziq moddalariga bo'lgan bir kunlik ehtiyojini qondirar ekan xurmoda inson salomatligi uchun zarur undan ortiq modda borligi aniqlangan ulardan biri hazmi yengil va tez singiydigan shakar fruktoza tanamizga quvvat manbaidir u shakar gulyukoza kabi qonda qand miqdorini ko'paytirib yubormaydi xurmoda shuningdek a b 1 b 2 b 3 va b 6 darmon dorilar natriy magniy temir sera kaliy fosfor kabi minerallar va yog'lar oqsillar juda ham ko'p xurmoning ikki foizdan ko'p qismini oqsil tashkil etadi oqsil tananing kasalliklariga qarshi immunitetni mustahkamlaydi a darmon dorisi ko'z mushaklarini immun tizimini suyak to'qima va tishlar uchun kerakli b bir asab tizimi ishini yaxshilaydi b ikki esa oqsil uglevod va yog'larni parchalash hujayralar yangilanishda xizmat qiladi shifokorlar homilali hamda yosh bolali ayollarga fruktoza ko'p oziqlar yeyishni tavsiya etadilar chunki fruktoza holdan toygan tanaga kuch bag'ishlaydi sutni ko'paytiradi bu vaqtda onaning kaliyga ehtiyoji keskin ortib boradi xurmoda kaliy ko'p kaliy ayol tanasida suv muvozanatini saqlab turadi kaliy miyaga kislorod yetkazishga ki yordamlashadi kaliy buyraklarni chiqit va zaharli moddalardan tozalashda hamda qon bosimini me'yorda saqlab turishda juda foydali hisoblanadi xurmo yeyish kamqonlikning oldini oladi suyaklar sog'lom shakllanishda xurmodagi kalsiy va fosfat katta foyda beradi muntazam xurmo yeb turish suyaklar zaiflashuvi mo'rtlashuvidan himoya qiladi asabiylik va ruhiy zo'riqish stress holatlarida xurmo samarali ta'sir qilishi isbotlangan chunki xurmoda b 6 darmon dorisi ko'p